assalomu alaykum avron muhtarali domla yaxshmisiz vaalaykum assalom rahmatulloh rahmat xursand bo'ldim adminga ham rahmat b ikki yildan beri ulanolmay yoandim hozir hayajon ham hey, bo'lib ketdi salomat bo'ling meditsina tomondan savol bermoqchi edim domla agar ma'qul bo'lsa ayol kishi mediklar erkak kishiga ukol qilsa yoki erkaklar ayolga ukol qilsa joizmi hop bu haqida ko'p aytganmiz tabobatda zarurat yuzasidan mahram masalasi ko'tariladi zarurat yuzasidan erkak iloji boricha erkakka ayol iloji boricha ayolga ya'ni bunaqa masalada qarash kerakda lekin zarurat bo'lib qoldi kasal odam qaramasa bo'lmaydi ayol kishi masalan deylik qo'pol misol deylik tug'ayotgan paytida ayollar yo'q erkak kishi nomahram bo'lsa ham shu mutaxassis nima qiladi desa majbur chunki ona halok bo'lishi mumkin bola halok bo'lishi mumkin uni oldini olish uchun tubihul darurot degan qoida ishlaydi zarurat masalalarda harom qilingan narsalar muboh bo'ladi lekin ıı, mana shunga o'xshagan masalalarda musulmon xalqlar o'zlarining ichlaridagi ehtiyojni qondiradigan mutaxassis yetishtirishlari kerak ayol qizlarni o'qitsa bo'ladimi bo'lmaydimi masalasini ayol qizlarni o'qitish o'qitmaslik masalasidagi bahslar tortishuvlar mana shuni uchun ham tanqid qilinadi islomda ayollar o'qitilishi kerak qizlarimizni mutaxassis qilib yetishtirishimiz kerak qizlarimiz ayollarimiz tibbiyot sohalariga e, ya'ni harakat qilishlari kerak maydonda mutaxassisni to'ldirishimiz kerak ayollarimizni bemor bo'lib qolsa ayol doktor qidiramiz lekin o'zimizni qizimizni o'qitmaymiz bu teskari tushuncha bu o'zimizga kerak bo'lganda ayol doktor kerak deymiz o'qitish kerak degan gapda qizlarimizni o'qitmaymiz noto'g'ri bu bu xuddiki boshqa e, dinga ya'ni tanqid nazari bilan qaradigan qaraydigan odamlarning absurd tushunchasiga ham o'xshaydi ular ham nima deydi ayol kishi deydi uyda o'tirmaslik kerak ko'chaga chiqib xizmat qilish kerak deydi ishlatish kerak ayollarni deydi teng erkaklar bilan ishlash kerak nimaga bunaqa deyapsan desangiz ayollarni deydi huquqini himoya qilyapman deydi ayol uyda eriga xizmat qilsa farzandiga xizmat qilsa u e, uyda o'ziga yaqin o'ziga eng muhim bo'lgan tarbiya maydoniga xizmat qilsa tanqid qilishadi tashqariga chiqib birovga xizmat qilishligini talab qilishadi bu ham teskari shuning uchun ukol qilsa bo'ladimi bo'lmaydimi degan masala oddiy kichkina masala emas bu qaniydi hammani o'zini yo'lida yo'nalishida mutaxassis yetishtirsak bo'lmay qolsa nima qilinadi zarurat yuzasidan erkak ayolga ayol erkakka nomahram bo'lsada ukol qilish davolash muolaja qilishi joiz hattoki o'sha gippokrat qasami bor o'sha tibbiyotda bu qasamni man shar'iy tomondan E, bir bahosini aytmoqchi emasman o'zi umuman tibbiyot bilan shug'ullanayotgan tibbiyot sohasida o'qiyotgan odamlar e, dushmanni bo'lsa ham davolashligi shart o'g'rini qotilni bo'lsa ham davolashligi shart uni vazifasi davolash insonni davolash jinoyatchi bo'lsa ham uni davolashligi doktorni zimmasidagi vojibi shart sharbu keyin u davolangandan keyin u jinoyatiga alohida jazo uni qilgan ishiga alohida hukm o'qilaveradi lekin doktorni vazifasi davolash islom buni gippokratga e, gip muhtoj bo'lmasdan turib aytadi musulmonchilikda tabib hammani davolashligi shart kofir bo'ladimi musulmon bo'ladimi farqi yo'qdaou kasal deb qaraydi kasal deb qarashligi shart deyiladi demak e, bu masala o'zi ko'pchilik biladigan masala yana siz bergan savolga nisbatan takror o'laroq javob berib qo'ydik